Xo'p, demak, part 3 ga o'tamiz. Part 3 da bizga matching savol turi berilgan. O'qib chiqamiz birinchi instructionsni. Instructionda o'qib turib, aynan nimani nimaga moslash kerakligini bilib olamiz. You will hear descriptions of four different walks planned for the guests of a hotel. Match each walk to the statements. There are two extra answers which you do not need to use. Demak, to'rtta yo'l bor ekan. Shu yo'lga mos ma'lumotni topish kerak ekan. Walk 1, walk 2, 3, 4 deb berilyapti. Shunga mos ma'lumotni topar ekanmiz. Ikkita ma'lumot ortiqcha ekan, ya'ni ikkita variant ishlatmas ekanmiz. Demak, audioni eshitib topamiz. Birinchi ozgina vaqt berilganda mana bu variantlarni o'qib chiqamiz. Bu to'g'ri javoblarni olishga yordam beradi. Chunki nima haqida gap ketishini ozroq bo'lsa ham bilsak, javoblarni olish oson bo'ladi. Includes a guided tour. Guided tourni o'z ichiga olar ekan. Guide, ya'ni uni bitta gidi bo'ladi, yo'lboshchisi bo'ladi. O'sha gid ularni olib yuradi. Takes people underground. Yerda, yer osti yo'lidan olib borar ekan. Needs special clothing. Maxsus kiyimlar kerak bo'ladi. Includes a swim in the river. Daryoda cho'milishni ham o'z ichiga olar ekan. Includes a trip on water. Suv ustida sayohat qilishar ekan. Includes refreshments. Refreshments degan, masalan, ichadigan, yeydigan, yengil tanovvul qiladigan narsalarni ham o'z ichiga olar ekan. Demak, biz aynan shu so'zlarda kelishini kutmaymiz. Masalan, bularni o'rniga sal boshqacharoq qilib aytishi mumkinda. Masalan, guided tour o'rniga bitta lideri bo'ladi deyishi mumkin. Refreshment o'rniga drinks and snacks deb ketishi mumkin yoki bo'lmasam special clothing o'rniga maxsus oyoq kiyimlar kerak bo'ladi deb aytib ketishi mumkin. Shuning uchun aynan bu so'zlarni o'zi kelishini kutmaymiz, balki boshqa parafrazinglari, sinonimlari kelishiga tayyor turamiz. Xo'p, audioni qo'yyapman, birgalikda eshitib javoblarni olamiz. Rasmini tashlab berdim, adashmasam. Hozir. Aha, rasmini tashlabman. Boshladik. You have planned for tomorrow, and we'd be grateful if before retiring for the night you'd let our receptionist know which walk you would like to join. Walk 1 will take us along Redwood Dale and up Scaffold Peak. Don't let that worry you. It's quite a gentle slope, really, and we're only going halfway up. I should mention that the ground tends to be rather rocky, so perhaps a pair of stout walking shoes and a warm coat would be advisable, as it gets a little chilly on the way up. But once there, I can assure you that you will find the view magnificent and well worth the effort. Xo'p, birga javobimiz nima bo'lyapti? Birga javobimiz nima uchunligini ham iloji bo'lsa aytib ketinglar. Ya'ni qaysi so'zni eshitib turib olyapsizlar? Demak, birga C javobni olyapsizlar. Sitora shoes deb ketyapti. Ya'ni qiyaliklar bo'ladi, sizlarga bitta maxsus oyoq kiyimlar kerak bo'ladi. Advisable, ya'ni maslahat beriladi deyilyapti. Ya'ni bu yerda birga need special clothing javobi demak to'g'ri bo'ladi. C javobni belgilaymiz. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Now listen again. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to our weekend of walks here at the Lakeside Hotel. I hope you all had a pleasant journey here and enjoyed your dinner. Now, I'm going to describe to you the five walks we have planned for tomorrow, and we'd be grateful if before retiring for the night, you'd let our receptionist know which walk you would like to join. Walk 1 will take us along Redwood Dale and up Scaffold Peak. Don't let that worry you. It's quite a gentle slope, really, and we're only going halfway up. I should mention that the ground tends to be rather rocky, so perhaps a pair of stout walking shoes and a warm coat would be advisable, as it gets a little chilly on the way up. Xo'p, yo'l chilly bo'ladi, sovuq bo'ladi. Shuning uchun shoes yoki coat, palto kiyib olishingiz kerak bo'ladi deyilyapti. Bu need special clothingga to'g'ri keladi. Xo'p, 2 ni qo'yyapman. But once there, I can assure you that you will find the view magnificent and well worth the effort. Walk 2 doesn't involve any change of level. We stroll along the bank of the River Swale, passing the local fishermen trying their best to get a bite. Our destination will be Mappin Isle, a half mile or so down the river. Local pleasure boats will ferry us across to the isle where a natural reserve has been created and we can wander at leisure among the large range of wildlife. Now listen again. Walk 2 doesn't 2ga qaysi javobni olyapsizlar? Va nima uchun? Yana qaytarib qo'yib beraman agar qiynalganlar bo'lsa. Xo'p, I javobni olganlar bor, D javobni olganlar bor. Boat deb turib Sabohat E olyapti. Xo'p, qayta qo'yib beraman, eshitinglar 2ni. O'zi 2 marta eshitasizlar multi levelda. involve any change of level. We stroll along the bank of the River Swale, passing the local fishermen trying their best to get a bite. Our destination will be Mappin Isle, a half mile or so down the river. Local pleasure boats will ferry us across to the isle where a natural reserve has been created and we can wander at leisure among the large range of wildlife. Walk 3 takes Javobimiz Aha, ko'pchilik I javobni olyapti. Chunki down the river deganda daryo bo'ylab sayohat qilamiz deyilyapti. Daryo bo'ylab, ya'ni suv ustida sayohat qilamizga bu to'g'ri kelyapti. Demak, 2ga javobimiz I bo'ladi. Skriptlarni ham tashlab beraman, yana ham bir qator o'qib, yaxshiroq tushunib olasizlar agarda kimda ikkilanishlar bo'lsa. 3ni qo'yyapman. in the opposite direction, but along the bank of the same river to the Rothwell Fish Farm. Here you will see modern fish farming methods in operation. Part of the River Swale has been cordoned off, and an extensive variety of fish are bred here for both ecological and commercial purposes. We will be shown around the fish farm, and all your questions relating to it will be answered. Now listen. 3ga qaysini olyapsizlar? Va nima uchun? Xo'p, qayta qo'yyapman, yana eshitinglar. Again. Walk 3 takes us in the opposite direction, but along the bank of the same river to the Rothwell Fish Farm. Here you will see modern fish farming methods in operation. Part of the River Swale has been cordoned off, and an extensive variety of fish are bred here for both ecological and commercial purposes. We will be shown around the fish farm, and all your questions relating to it will be answered. Xo'p, javobimiz aytyaptiki, we are shown around, bizga atrofda ko'rsatishadi va all your answers will be, all your questions will be answered. Barcha savollaringizga javob beriladi deyilyapti. Siz aylantirilasiz, o'zingiz aylanmaysiz, siz aylantirilasiz va siz savollaringizga javob beriladi deyapti. Shunda qaysi javob bo'ladi? Javobimiz E bo'ladi, chunki o'zingiz aylanmaysiz, sizni aylantirishadi va savollaringizga javob berishadi deyapti. Mana shu passive voice ga e'tibor beringlar, bu E javobga to'g'ri bo'ladi. Xo'p, endi walk for'ni topamiz. 3tagina variant qoldi, javobni olish ham ancha oson bo'ladi. Variant kamaygani sari. Walk 4 takes us to the historic village of Wentworth, and we stroll along the cobbled lanes of a remarkably unspoiled village where traditional handicrafts, which in other places have long ceased to exist, still survive. There'll be plenty of time in which to purchase souvenirs, and we'll stop for a bite and something to drink before returning to the hotel. Now. Buni ancha oson aytdi. Javobimiz? Qayta qo'yib beraman, ba'zilarda ikkilanish bo'layotgani uchun qayta qo'yyapman, eshitinglar. Listen again. Walk 4 takes us to the historic village of Wentworth, and we stroll along the cobbled lanes of a remarkably unspoiled village where traditional handicrafts, which in other places have long ceased to exist, still survive. There'll be plenty of time in which to purchase souvenirs, and we'll stop for a bite and something to drink before returning to the hotel. Xo'p, javobimiz F bo'lyapti, chunki suvenirlar olishingiz mumkin va drinks, ichimliklar olishingiz mumkin deyilyapti. Bu refreshmentsga to'g'ri keladi. Demak, bu yerda javobimiz F bo'lyapti. Xo'p, bu savol turida mana shu variantlarda yaxshilab o'qib, kalit so'zlarni belgilab olinglar, lekin kalit so'zlar bas, o'rniga boshqa so'zlar kelishiga tayyor turishlaring kerak. Masalan, guided tour o'rniga sizga atrofni ko'rsatishadi, savollaringizga javob berishadi deb ketyapti. Special closing o'rniga shoes kelyapti, coat so'zlari kelyapti. A trip on water o'rniga down the river, daryo bo'ylab sayohat qilasiz. Island, ya'ni island degani orol degani, orol suvni o'rtasida bo'ladi-ku, shu orolga borishingiz kerak deyilyapti. Bu ijobga to'g'ri keladi. Refreshment o'rniga drink so'zi kelyapti. Agar mabodo bunda 2 marta eshitib turib ham ololmasalaring javobni, qaysi javob katta ehtimol bilan javob bo'lishi mumkin bo'lsa belgilab turinglar. Masalan, bu yerda 1 da olish ancha oson bo'ldi, 4 da olish ancha oson bo'ldi, lekin 2 bilan 3 da olish qiyinroq bo'ldi-ku. O'shanda aniq javoblarni belgilab turib o'chirib yuborasizlar. O'chirib yuborgandan keyin variant kamroq qoladi-da. Variant kamroq qolgandan keyin mana shu katta ehtimol bilan javob qaysi bo'lsa o'shani olasizlar. Xo'p, demak, keyingisiga o'tamiz.